Shumi? Ha? Taqlab. Keldingizlarmi? Ha? Kir ikkalang. Bu katta obyektmi deyman? Ishanay. Ukajon, ukajon, mani urish kerak. San olganmisan bu zakazni? Ha? O'zing ur abi. I? Man yosh katta erkakni urmayman. O'zi nimaga urish kerak? Jiyanlar, uni qara, hozir yangang ishdan keladi. Ayirib tashlaydi mani. Ur, iltimos. Biz натяжной потолок uramiz, натяжной потолок ishlab chiqaramiz. Zo'r bo'lsa ustalarga taxlab beramiz, lekin odam urmaymiz. Urmaymiz. Ey ukalar, qancha oylik olasanlar vaqt kam, aytgan pulingni beraman. 7 million. Dan ikkalamiz. 10 milliondan beraman. I panshab karaokeni zaynat qilib bu kecha. Yo'q, kam. Qo'shing, qo'shing. Kam, kam. 15 dan beraman, bo'ladimi? Пупсик, I, kelin. что здесь происходит? Keyin xotinjon, bular mani urayotibdi, buni qara, hamma joyimni qizartirib tashladi. Qutqar mani, iltimos. Tushunmadim. Bu nima? Ana buni tishladi. Jiyan, ana bu puling man rozi. Yana запал bo'lsam sizlarni chaqirsam bo'ladimi? Akajon, 5 ta viloyatga bizning dilerlarimiz bor. Surxondaryo, Qashqadaryo, Samarqand, Navoiy, Buxoro. Любой ga siz запал bo'lsangiz, lider натяжной потолок ka telefon qilavering. Boshqa viloyatlar ham respublika bo'yicha diler sizlarni biza beramiz. Ana bu nomerga telefon qilsinlar. Qayma akajon? Ha, tishladi. Ma, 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 pulni oldim. Давай, jiyan, ishimiz 5. Salomat bo'ling.